Mənə doğru üçün. Uxalı yaş. Arzu havası var. Hamasını sezib durub mən. Könlünüz xatırcam olsun. Mən Surayyo xalanı düşünərdim. O, oğlu məni sevib qalıb, başı balalarga qalıb ketişidən qorqardı. Çünki bolib ötkən işlərdən keyin, meni ham taqdirim onamnikiga o'xshab qolishidan cho'chirdi. Ammo lommim deya olmasdi. Sababi uni o'g'li bilan bo'lgan sovuq munosabati men bahona ortidan ko'tarilib, o'g'li uning huzuriga tez-tez kelib turadigan va unga yaxshi gapiradigan bo'lib qolgandi. Shu tufaylimi, Akmalga botinib, taxmina bilan boshqa gaplashma deya olmasdi. Meni shu yerda kutlaring. Taxmina, qushlardan biri bolalabdi, juda ham chiroyli. Yur ko'rsataman. Akmal aka. Taxmina? Yana kayfiyating yo'qmi? Nima bo'ldi senga? Biz ortiq do'st bo'la olmaymiz. Shundoq ham do'sting emasman-ku. Aka singil ham bo'la olmaymiz. Xo'p. Akang emasman. Akmal aka. Bilasan, senda ko'nglim bor, ammo sen mendan ancha yaxshiroq garsiysan. Mayli, agar senga ortiqchalik qilayotgan bo'lsam, hayotingdan ketaman. Unaqa demoqchi emasdim. Nima unda taxmini? Bilasizmi? Nimadan qo'rqyapsan? Seni yo'qotadigan hech narsang yo'q. Meni ham. Baxtli bo'lishga haqqimiz yo'qmi? Meni kimligim, kelib chiqish tarixim ko'pchilikka ma'lum. Ikki dunyoda ham meni kelin qilmaysizlar. Sizlar deganing kim? Bilasan, meni ham senga o'xshab hech kimim yo'q. Surayyo xola, senga doim aytganman. U meni onam emas. Senga yoqmayotgan bo'lsam, uni bahona qilishing shart emasdi. Didinga to'g'ri kelmasligimni oldindan bilganman. Akmal aka. Bo'ldi. Men ketaman, siqilma. Surayyoni chaqirib chiq. Xo'p. Assalomu alaykum, Istam aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Shuncha narsa olib ovora bo'libsiz-da. Ha. Quloq sol. Surayyo. Ana bu bola. Sen o'g'ling emasmi? Akmalmi? Ha, meni o'g'lim. Xullas, menga qara. Ertadan boshlab uni bu yerda ko'rmay. Nega? Istam aka, axir u meni o'g'lim, meni ko'rgani keladi, sizni o'tib. Aslo siqilma. Xohlagan payting uni ko'rishing mumkin. Haydovchi oborib olib keladi. Bu yog'idan hech ham xavotirlanma, Surayyo. Uni sizga nimasi yoqmayapti? Sizga nimadir dedimi? Hammasi joyida. Taxmina. Va Akmal endi yosh bola emas. Ularni bir uyda yashashi mumkin emas. Surayyo. Axir ular do'st sifatida. O'zingni yop. Aytganimni qilmasang, o'zingdan o'pkala. Surayyo xola unga boshqa hech nima deya olmadi. Chunki bu odamlarning gapini ikki qilish yaxshilikka olib kelmasligini bilardi. O'sha kuni Surayyo xola bilan o'rtamizda g'alati gap bo'ldi.
Akmal ertaga ketadi. Yaxshi. Taxmina. Sen mendan xafa bo'lma. Unga men aytmadim. Istamakiga yoqmagani uchun. Shunday bo'ldi. U rozi bunga. Ertaga ketadi. Unga Akmalni nima og'irligi tushibdi? Bu nima deganing? U odam senga qancha yaxshiliklar qilyapti. Noshukur bo'lma bunchalik. Kerak emas hech nimasi. Keyin sen uni amaki emas, istamaki deb chaqirgin. Nima uchun? Bir begona odam senga qancha yaxshilik qilyapti. Uni o'zingga yaqin ol. Bu yaxshiliklari nimani evaziga bo'lyapti? Bu haqda hech o'yladingizmi? O'sha istam yana kelsin. Bu uyga qadam bosmaydigan qilib qo'yaman. Buni sizga o'zi aytdimi? Meni akadisin dedimi? Taxmina. Men senga to'g'ri ma'noda aytyapman. Hech qachon u odamga bunaqa qo'pol muomala qilma. Bilasan-ku, unaqa odamlar bilan o'ynashi bo'lmaydi. Jahli tez. Nima qiladi bo'lmasa? O'ldiradimi? To'ydim hammasidan. O'ldirsa o'ldirsin. Yo'qotadigan hech narsam yo'q. Tupurdim hammasiga. O'sha tun ko'zimga uyqu kelmadi. Dadamni, oyimni eslab, bu dunyoda endi yosh boshim bilan bir o'zim, yolg'iz qolganimdan xo'rligim kelib yum-yum yig'ladim. Bu ham yetmagandek, endi yuragimga quvvat, ozgina yorug'lik olib kirayotgan Akmalni ham mendan uzoqlashtirishdi. Nega yaqinlarimni mendan tortib olaverishadi deb o'ylab o'yimga yeta olmasdim. Ular meni xo'rlik va tanholik, badbaxtlik iskanjasidan qutulib chiqib ketishimga yo'l berishmayotgandi. Istam amakining ham menga ko'rsatayotgan iltifotlari bejiz emasligini, bir kunmas bir kun u ham meni qo'ynimga ilondek kirib kelishi mumkin ekanligini his qilardim. Bir safar jonimga qasd qilmoqchi bo'lganimda oyimni o'ylab bu yo'ldan qaytdim. Keyingisida Akmal to'sqinlik qilib meni qutqarib qoldi. Endi oyimni ham, Akmalni ham hayotimda ko'rmayman deb. O'ldirish uchun shu joyni topsan-da. Unda kallang ishlarkan. Birinchidan, bu yerda senga hech kim xalaqit qila olmaydi. Agar balkondan o'zingni tashlasang, yo oyog'ing, yo qo'ling sinib, mayib bo'lib qolishi mumkin edi.
Ha, nima qilyapsan yarim kechasi? Yana sizmi? Hech sizdan qutulmas ekanman-da. Sabr qil, ertaga ketaman. Yaxshi, ketavering. Bu yerda nima qilyapsan dedim. O'zingizchi? Men birinchi so'radim. Men ikkinchi so'radim, muammo nimada? Qaysar. Ajab bo'pti. Ertaga qutulasiz shu Qaysardan. Xudoga shukr. O'zi shuning uchun ketyapsiz-ku? Ketavering. Yana qizlaringiz siz zerikib qolishmasin. Qanaqa qizlar jinnivoy? Bekorga ketamanga tushib qolmadingiz-ku? Meni bilmaydi deb o'ylamang. Ketish o'ziga ham yoqyapti. Taxmina? Meni rashk qilyapsanmi? Nima? Ha? Qanaqa rashk? Xom xayol bo'lmang. Ha, mayli. Aslida rostdan ham bittasi bor. Uni juda ham sog'indim. Ana, nima degandim? Hamma erkaklar bir go'r. Boring o'sha sog'inganingizni oldiga. Hazirlashdim. Ko'rgani ko'zim yo'q. Umrimda birinchi marta seni sog'insam kerak. Shu vaqtgacha hayotimda hech qanaqa qiz bo'lmagan. Sen ko'nglimda, hayotimda birinchisi bo'lding. Va oxirgisi bo'lib qolasan. Boshqa hech kimga ko'ngil qo'ya olmasam kerak. O'zingizni ehtiyot qiling. Men bilan bo'lsangiz joningiz xatarda bo'ladi. Men uchun sog' bo'lsangiz, shuni o'z yetarli. Meni jonim sensan-ku. Bo'ldi, boshqa qiynamang. Xayr. O'sha kuni tonggacha uxlolmaganim juda yaxshi esimda. Nega men uchun ma'qul bo'lgan yagona odamimni uyimdan, qalbimdan haydamoqchi bo'lishayotgani esimga tushib qolsa, yuragim achishib, dilimga qorong'ulik cho'kayotgandek bo'laverardi. Xo'sh, endi nima qilish kerak? Yo biron yoqlarga bosh olib qochib ketsammikan? Lekin kim bilan? Qayerga? Menga ishonadigan, meni tushunadigan, yordam qo'lini cho'zadigan odamlar endi uchrarmikan yo'limda? Yoki hammasidan voz kechib, meni tark etgan yaqinlarim oldiga qaytsammikan? Menimcha eng to'g'ri va aniq yo'l shu.
Uxlamadingmi hali? Taxmina. Yo'q, uxlamadim. Taxmina, men ketyapman. O'sha sog'inganingizni oldigami? Qo'ysang-chi. Yana yig'ladingmi? Yig'ladim. Endi butun umr yig'lab o'tsam kerak. Nega axir? Hamma yaqinlarim meni tark etdi. Siz ham ketyapsiz. Ey xudoyim, ey, senga nimalar bo'lyapti? Axir kecha o'zing kechimni xohlading-ku. Men ham ko'p yasholmayman bu yerda. Bosh olib ketaman. Unda nimani kutyapmiz? Ketdik. Hazillashmang. Jiddiy aytayapman. Surayyo qayergadir ketgan. Uyda hech kim yo'q. Yur. Ketdik. Narsalarimni. Pastda kutaman. Ha. Men Akmaldan bunday jur'atni kutmagandim. Ishimiz endi yurishib ketadigandek, boshqa hech nimani o'ylamagan holda uning bu taklifiga rozi bo'ldim. Yoshlik shunaqa bo'lar ekan. Ko'pincha o'ylamay ish tutar ekansan. Ko'ngling tusagan ishni hech nimadan qo'rqmay qilaverar ekansan. Bo'ldi, ketamizmi? Endi fikringni qaytmaysan, ha? O'zingiz aytganingizdek, meni yo'qotadigan narsam yo'q. Uyingchi? Yelkamni chuquri ko'rsin bu la'nat uyini. Yura qol. Hozir ushlab turing. Taxmina. Taxmina, nima qilyapsan? Ana. Qushlarni ham ozod qildim. Navbat o'zimga. Sen har doim ozod bo'lgansan. Endi ketdik. Ketdik. Shu ko'chadan chiqib olsak bo'lgani.
Taxmina. Uydamisan? Men keldim. Tura qol. Xo'sh, endi qayerga boramiz? Hozir bironta taksi olib, biz tomonga jo'naymiz. Bir Sodiqjon degan jonajon do'stim bor. Kampir buvisi bilan yashaydi. Hovlilari katta. Kampir juda ham ajoyib. Meni o'z nevarasidek yaxshi ko'radi. Mana ko'rasan, ular bizga yordam berishadi. Mayli, ketdik. Taxminachka. Akmal. Kela qolinglar. Choy ichamiz. Voy bolalar turinglar. Soat 10 dan oshdi. Taxminachka. Ay. Eshityapsizlarmi? Nonushta tayyor. Taxmina. Taxmina. Akmal. Akmal. Chaqirtirganmidingiz shef? Ha, chaqirdim. Xullas. Yana bozorlik qilib kelasan. Donning uyidagi xonim yo'qlaymizmi? Ha. Aqling baloga yetadi seni. Xonim yo'qib qoldimi deyman? Nimagadir oxirgi paytlarda juda ham ko'p savol beradigan bo'lib qoldingmi? Mana shu tiling seni bir kun boshingga yetadi. Jahlimni chiqaraversang, sug'urib olaman, ha? Uzr, shef. Boshqa qaytarilmaydi. Ha, yaxshi. Xolid, nima bo'ldi? Kuzat o'rnatganmiz. Menimcha uyda emas. İşte hem görünmeye kaldı. Toplarin. Yigitlerini işge sal. Tağım birer şikayet çıkarıp yürmesin. Kudur yapmaz. Benimçe kayırdadır berkini beş yaptı. Yerini teki de boseyem. Topasan onu. Sorap sürüştür. Atraf tekilerden. Osman'ı uçup yetmegendir hiç bulmuşsa bitti adam. Bilişi gerek ki kayırdalıkını. Topsiyonu mu kılamız?
Avval topaylik uni. Agar Xolid Doniyorni o'limiga aloqador bo'lsa, u bizga rosa bosh og'riq bo'lishi mumkin. Hamayli, asosiysi hozir uni topish. Agar Hadib oyog'imiz tagida o'ralashaversa, qarab o'tirmayman u Ruslanning odami ekaniga. Tinchitib qo'ya qolaman. Endi bor. Xo'p. Juda ham yaxshi insonlar. Senga yoqib qolishadi. Mana shu uyda adashmasam. Yoki yo'q, mana shu. Aniq shu. Sodiqjon? Sodiqjon? Qo'shnidan so'rab ko'raylik-chi. U bu kim bormi? Bu yoqqa qarab o'ringlar. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xola, kelinglar. Sodiqjon uyga kirgandim. Eshigi qulf ekan. Qo'shnilar toqqa ketishdi. 5-6 kunda kelib qolishadi o'g'lim. Ha, shunaqami? Uzrunda. Kim so'rab keldi deb qo'y. Ha, yo'q, mayli, qo'yavering. Xo'p, o'g'lim, yaxshi boringlar. Xo'p, rahmat. Yur. Aksiga olib, o'rtog'imni toqqa ketganini qara. Mayli siqilmang. Bir amallaymiz. O'zimga o'zim yoqmay ketyapman. Nega? Sen uchun hech narsa qila olmayapman. Sen ham mendek nosh bilan yo'lga chiqqaningga afsuslanayotgan bo'lsang kerak. Unaqa emas, Akmal aka. Siz ko'ngli toza yaxshi insonsiz. Men sizni hurmat qilaman va Nima va? Sizni yoqtiraman. Nahotki. Buni eshitib o'zingizdan ketib qolmang. Shunchaki yaxshi inson sifatida yoqtiraman. To'g'ri ma'noda. Shunisiga ham rahmat. Endi qayoqqa borsak ekan? O'rtog'im qayerga ketibdi dedingiz? Toqqa. Bizni ham u tarafda tanishimiz bor. Kim? O'sha kuni biznikiga kelgan gavdali amaki esingizdami? Ha? Ato amakimi? Ha? Ha? Balki o'shanikiga borarmiz. U donikni tanishi. Qanday bo'larkin? U juda ham mehmondo'st odam. Uyda bir o'zi yashaydi. Mayli. Men unda taksi to'xtatay. U yerlar nima deylardi? Ohangaron. U bizga jon deb yordam beradi. Hamma ishlar tinchiguncha u bizni yashirib turardi. Qanaqa ishlar? O'zi kimdan qochyapmiz? Suray odammi? Yo men bilmaydigan yana boshqa gap bormi? Bir kun bo'lib ochilmadim o'z yorimga yalchimadim. Xiyonat ne girdobidan azobidan ichdim shayton sharobidan nomardga man bo'ldim o'yinchoq kimlarga kuyib ko'ngil toyib vijdon azob
boshim.